Cerrahlik stoliga ağır holatda olib kelingan bu yigitning ota-onasi farzandi bilan bog'liq bu sirli hodisalar oldida lol. Barcha hayron bo'lgan bu hodisaning sababi nimada? Qiziq, turgan bitgan jumboq. Yo'q. Jumboq so'zini ishlatishga shoshilmang. Yoshlik beboshlik deb faqat o'tkinchi xoyu havasning quliga aylangan bu yigit nahotki shunchalik og'ir sinovga duchor qilingan bo'lsa, o'g'limni bu dardda xalos qilishni iloji bormi? O'zbek kinosida o'ziga xos uslubda suratga olingan mistik drama faqat bizda. Siz esa aslo o'tkazib yubormang. Ko'rinmaslar NTT oilaviy kanalingizda.